Assalomu alaykum. Tezkor xabar. O'zbek-qirg'iz chegarasida o'q uzildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabar va yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qayd etilishicha, Aqsi rayonining Tazasu hududida harbiy xizmatchilar mayda shoxli hayvonlar podasini O'zbekiston hududiga noqonuniy olib o'tmoqchi bo'lgan bir guruh shaxslarni 50 ga yaqin Qirg'iziston fuqarosini aniqlagan. Bu vaqtda chegaraning narigi tomonida kontrabandachilarning sheriklari kutib turishgan. Qonunbuzarlar chegarachilarning qoramollarni olib o'tishni to'xtatish to'g'risidagi talablarni e'tiborsiz qoldirgan. Chegaradan qo'ylarni noqonuniy haydab o'tishning oldini olish va mojaroning kuchayishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida harbiy xizmatchilar qurol ishlatib havoga 3 marta ogohlantiruvchi o'q uzgan. Keyinroq o'sha hududda chegarachilar Hyundai avtomobilga 16 bosh qo'yni O'zbekistonga olib o'tish uchun ortib ketayotgan qirg'izistonlikni qo'lga oldi, deyiladi chegara xizmati xabarda. Departament ayni vaqtda Qirg'iziston-O'zbekiston davlat chegarasining mazkur uchastkasida vaziyat barqaror ekanligini ta'kidladi. Qirg'izistonning Alabuka chegara otryadi chegarachilari kontrabandachilar bilan to'qnashuvda qurol ishlatdi. Bu haqda Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara xizmati xabar berdi, deyiladi xabarda. Manba: Qalampir.uz.